Beqa, qara, shu yerda bo'lgan ekan. Osh. Chim. Bo'l, bo'la qolsang-chi, jin ursin. La'nati. Qani? Kela qol. Mayla, sen kela qol. Balki tinchgina taslim bo'larsan ten. Ortiqcha qiynalib nima qilasan? O'zing tanla. Yana kimni xabari bor? Kimlarga aytgansan? Nihoyat keldinglarmi? Sen salom deganingni sog'inib qolmadingmi? Nazarimda tushing singan ko'rinadi. Bas, yetar. Uni qaytaringlar. Mayli. Olib ketinglar. Seningcha u ko'p narsadan xabardormi? Tez orada bilib olamiz. Seni uyinga olib boraman. Qasoskor. Ha, kichkintoy Deni. Ha. Bilasanmi? Hozir otangga o'xshab qolding. Balki onangadir. Bas erkan. Xo'jayin. Salom, Daniel. Bugun bizga ancha tashvish ortding.
Endi esa bu yetmagandek og'zingga talqon savobsan. Tushunaman. Irodang mustahkam, fikringda qat'iy turmoqchisan, ammo hamma narsaning chegarasi bor. Shunday ekan gap bor. Daniel Mason. Serjant. 2 5 Ha, qoidalarni bilaman. O'zim ham shunday vaziyatga tushganman. Alpha Logida 4 yil avval arablar menga Oroni chegarasini ko'rsatib qo'yishgandi. Shubhaytgacha o'zim bilmagan. Ular meni o'ldirgan ham bo'lishardi, ammo mana u yigitlar meni qutqarib qolishgandi. Buyruq bo'lishiga qaramay. Otang bilan Fors bo'g'ozda birga xizmat qilganmiz. Qaysar va Abrahida. U haqida gapira ko'rma. Hammangiz jirkanch maxluqsiz. Hammangiz. Otang bilan sodir bo'lgan voqea. Qayg'uli edi albatta. Yomon urinish emas. Onang esa... Bu yerda emas. Va boshqa vaqtda. Dan, nimaga ishonishingdan qat'iy nazar oson o'lim topish uchun bilgan hamma narsangni ayt. Barching uchun olishga tayyormisan, serjant Mason? Xizmatning ilk kunidanoq. Bo'ldi, endi bunga chek qo'yaylik, ablah to'nka. Yangi xabar bor. Azizam, kardemon qayerda? Telefonda gaplashganman, Eddi. O'zing qidirib ko'r. Salom, Jon. Men Dagerman. Gaplashmaganimizga mancha bo'ldi. Umid qilamanki, buni eshitasan. Senga aytayapman, kardemon. O'zing qidirib ko'r, Eddi, iltimos. Men bandman. Bilaman, oradan ko'p vaqt o'tdi. Oramizda tushunmovchiliklar ham bo'lgandi. Biz Den bilan bir ishga bosh qo'shgandik, ammo nazoratdan chiqib ketdi. Eski do'stlarimiz hurmati kelib, bizga yordam berarsan? Nazarimda bu Daniel bo'lsa kerak. Jon, bizga darhol yordaming kerak. Qo'ng'iroq qil. Devil Shinga xush kelibsiz.
Halo. Serjant Daniel Mason bilan birga xizmat qilgan. Men o'ylashimcha sizlarning qismingizda bir necha kunga kelgandim. U bilan uchrashmoqchiman. Bunday bo'lganidan afsusdaman. Hamma serjant qattiq kaltaklar oqibatida halok bo'lgan. Oxirida esa uning bo'yniga pichoq bilan zarba berishgan. Ana shunday tashxis. Gumondorlar bormi? Bu haqda biror narsa deya olmayman. Siz shu yerlikmisiz? Bir paytlar yashaganman. Hisobotga ko'ra, komandirlari uni xizmat joyini o'z boshimchalik bilan tark etganini qayd qilishgan. Murdasini esa shahar chekkasidan, kazarma yaqinidan topishgan. Hisobotni kim tayyorlagan? Serjant Hatcher. Uning askarlaridan biri darhol tez yordamga qo'ng'iroq qilgan. Afsuski, serjant Mason allaqachon o'lib bo'lgan ekan. Ota-onasi bilan bo'lgan hodisachi politsiya nima qilyapti? Nazarimda mahalliy inspektor ikkita ishni ham surishtiryapti. Ko'p narsani aniqlaganiga ishonchim komil emas. Sababi uni aqlli deya olmayman. Lekin mana uni raqami menda bor. Agar xohlasangiz, yana bir marta hamdardligimni qabul qiling. Ammo nazarimda serjant Mason va uning oilasi yomon ishga bosh qo'shishgan ko'rinadi. Yana biror yordamim kerakmi, janob? Janob. Rahmat. Dagi. Ayti. Bu ishni qilgan ablahlarni albatta topaman. Hammasini. Buni o'zingiz ham bilasiz. Buni qarang. Sharpa ko'rinish berdi. Bu emas. Bo'lishi mumkin emas. Qo'lga olishni boshlaylikmi? U juda muhim nishon. Biz... Yo'q. Joyingizda qolavering. Qanday topshiriq bo'ladi? Bu yerda nimani unutding? Janob, qanaqa topshiriq bo'ladi? Murdalar uchun qop xarid qilishni maslahat beraman. Imkoni borcha ko'proq. Hamma yo'llar bir joyga eltadi. Hatcherning 20 yildan ortiq ish malakasi bor, turli vaziyatlarda mukofotlari ham ko'p. Nazarimda uning yigitlari Afg'onistonda nimadir qilishgan. Dan bilan birgalikda surishtiruvni boshladik. 2-iyul. Dan aytishicha, Hatcher va uning yigitlarida muammo tug'ilgan emish. Harbiy politsiya ularni oxirgi topshirig'ida nima qilishgani bilan qiziqyapti. Aynan ular Taliban hududida bo'lgan 2 kun mobaynida. Hatcher hanuzgacha tushuntirish bermagan. Dan hozirda ular aynan nimani maqsad qilganini aniqlashga harakat qilmoqda. Unga o'ta ehtiyotkor bo'lishni tayinladim. Hatcher shafqatsiz maxluq. Qari tulki. Aha, rahmat. Ko'rishmaganimizga mancha bo'ldi. Ha, men kechirasan, bu yerda har doim odam ko'p bo'ladi.
qayerda o'tirganimizni bilasan. Ha, albatta. Endi ishga bora qolay. Xayr. Brus. Bizga har doim kerak. Boshlandi. Men aroq ichmoqchiman. Bekorlarni aytibsan. 4 oydan keyin 18 ga to'laman. Demak, 4 oydan keyin ichamiz. Marhamat, tamadixona hisobidan. Shu siz ham to'lamoqchimasdim. Nima xohlaysiz? Daniel Maysonni kim o'ldirganini bilmoqchi edim. Kechirasiz, tushunmadim. Daniel Maysonni kim o'ldirganini bilmoqchiman, deyapman. Nima bu yerda hamma yaxshi ko'radi. Hammamiz qattiq afsusdamiz. U haqida gaplashish uchun keldingizmi? Shunga o'xshashroq. Agar ishni oxiriga yetkazsak, bu umrimizning oxirigacha yetadi. Bu ish menga yoqa boshladi. Lambert, biror narsa bo'ldimi? Yana yeringog'ing tugab qoldimi? Sandra tosh yini ter degan ko'rinadi. Ko'rinib turibdi. Isquvar o'zi aytdi. Daniel Maysonni qotilini qidiryapman dedi. O'zim hal qilaman. O'zingni bos. Ko'rsat chekim ekan. Hech nima? Hech kim Dan Mason haqida hech nima bilmaydimi? Uni ota-onasi Dagi va Edi shu yerda 30 yil yashashgan. Ko'pchilikka yordam berishgan, ammo hech kim ularni vahshiyona o'limi haqida hech narsa aytgisi kelmayapti. Biror gapingiz bormi? Janob, sizni o'rningizda bo'lganimda o'z xavfsizligim haqida o'ylagan bo'lardim. Quloq sol. Bu yerda hech kim hech narsa bilmaydi. Bu yerdan ketsang bo'lardi. Kechirasiz. Men Maysonlarni bilardim. Ozroq. Rosa. Xo'sh. Ba'zida ular Tamad xonimga kirib turishardi. Yaxshi odamlar edi. Bunday bo'lganidan afsusdaman. Sizga yordam tegishiga ko'zim yetmaydi. Agar gaplashishni istasangiz, bizni tamadixonaga keling. Bo'ldi, qani bizga muammo kerak emas. Yo'qotishga ko'nikishing kerak. Maslahat uchun rahmat. Maysonlar oilasiga nima bo'lgani aniqlamasan, hech qayerga ketmayman. Agar kimgadir bu yoqmasa, ko'chada kutaman. Juda tez chiqibsan. Nazarimda adashib qolgan ko'rinasan. Unaqa emas. Og'zingni yopa qayna. Joning omonligida qochib qol. Faqat bir marta so'rayman. Odob bilan. Dan Maysonni kim o'ldirdi? Men faqat bir marta aytaman. Bu yerdan qorayni o'chiyar. Aks holda omon qolmaysan. Tushundingmi? Odamlar? Odamlar, eshitinglar. Ko'chada mushlashuv boshlanyapti. Ketdik. Mushlashuv. Ajoyib. Nima deyapti? Qaraylikchi. Mushlashuv dedimmi? Xo'sh. Yaxshilikcha tushuntirmoqchi edik. Ketamiz. Qaytarishim kerakmi? Muammo bormi?
Qandaydir ahmoq. Sen menga ko'p narsa olyapsan, ogohlantirdik. Devlotiondan ket va asta qaytib kela ko'rma. Tushundingmi? Qayda. Tomosha tugadi, tarqalinglar. Ahvolingiz yaxshimi? Janob. Yaxshi. Ichkarida hech narsa aytolmadim, ammo men Den Mason'ni tanirdim. Balki sayr qilarmiz, hammasini aytib beraman. Chindan ham sizga yordam bermoqchiman. Yaxshi. Ketdik, Roza. Aroq bo'lganida yo'q demasdim. Albatta. Chindanmi? Denni juda yaxshi yigit edi. Gentlemen. Aytgandek, Sandraman, siz-chi? Mayli. Musiqani yoqtirasizmi? Qanaqasini? Mana. Danni qayerdan tanirding? Qahvaxonada tanishgandik. Qaytimini olmasdi. Yana nima bilasan? Agar to'g'risini aytsam, buni menga Kit aytib berdi. Juda ham dahshat. Kit? Ha, u meni do'stim. Bir-birimizga yordam berib turamiz. U juda yoqimli. Kit Deni haqida nima bilar ekan? Oxirigacha so'raganim yo'q. Fojiadan keyin hamma qayg'uda edi. O'shani yoniga qayta. Kit keyingi paytlarda uydan chiqmay qo'ygan. Biror narsani bilishiga ishonchim komil emas. Mayli, shunday bo'lsa ham. Lanata. Ochiq kiravering. Salom, Kit. Oh, Sandra, o'zingmisan? Sigaret olib keldingmi? Bu kim bo'ldi? Sandra, xavotir olma, hammasi joyida. Bu do'stimiz, bu Kit. Kit bu ishlar yaxshimi, og'ayni? Ba'zilarnikidan yaxshiroq. Ha, buni aytyapsanmi? Yaxshi ham Sandra bor ekan. Menga ham qo'rlik qilyapti. Mening najot farishtam. Prinesi Kit va Saharok. Kit. Чувствуй себя как дома, друг. Хош, сен кимсан? Полициячи, аскер, ёки денгизчи? Сандра. Топ олмадинг. Билувчиларга шарафлар бўлсин. Оловни берсангчи. Хош, қандай ёрдам бериш мумкин? 2 кун аввал достим сержант Даниэл Майсонни ўлдиришган. Буни ким қилганини билишни истайман. Sandra bu borada yordam bera olishini aytdi. To'xta, to'xta. Nega meni biladi deb o'ylayapsan? Men unga allaqachon aytdim. Xo'sh, nimani bilasan? Tushunib turibman, jahling chiqqan, ammo senga yordam bera olmayman. Sandra ba'zida og'ziga kelganini aytaveradi. Do'sting uchun juda afsusdaman, lekin bu nima qilganing? Nimani bilasan? Meni tinch qo'ysang-chi. Joyingga o'tir darhol. Mayli, mayli, faqat qo'limni qo'yib yubor. Bilganingni gapir. Bor yo'g'i bir oy avval hammasi joyida edi. Shahardagi ishlarim silliq ketayotganda to'satdan begonalar paydo bo'lishdi. Ishon menga, ularni qo'lidan har narsa kelardi. Ularni mahsulotini olishga majbur qilishdi. Ana shunday. Tursam bo'ladimi endi? Turayman. Albatta. Hoy, to'xta. Keyinchi. Oldiniga ishlar yaxshi edi, ammo keyin menga hisob-kitob qilmasang, puldan umidingni uz deyishdi. Hammasi yaxshi ketayotganda, bir necha daqiqadan keyin qarasam, ularga tekinga ishlayapman.
qarshilik qilib boshlagandim. Mana ular nima qilishdi va do'konimdan quvib chiqarishdi. Endi esa ishim ham yo'q, pulim ham yo'q. Agar Sandra bo'lmaganida qayerga borardim bilmayman. Hammasi unchalik yomon emas, shundaymi? Hech qachon umidni uzmaslik kerak. Kim ular? Qayerda? Aytmayman, ular meni o'ldirishadi. Seni men o'ldiraman. Iltimos, bas qil. Gapir. Hitcher. Uning ismi Hitcher. Hitcher. Serjant George Hitcher. Sen uni tanisanmi? Yo'q, jin ursin. Agar siz tanish bo'lsangiz, bu ishga aralashmayman. Bir soniya, oliy toifadagi maxsus xizmat askarlari bunday xudo urgan joyda nima qilishyapti? Atrofga bir qara. Biz kabilarga hamma tupurib qo'ygan. Ko'ngliga kelganini qilishmoqda. Bu bilan hech kimning ishi yo'q. Ol, azizim. Rahmat. Jin urgur maxsus xizmat askarlariga kim ham bas kela olardi? Kim? Kim? Senmi? U holda senga omad tilayman. Ertalab senga tobut tanlashadi, xavotir olma. Buni uddalaymiz. Albatta uddalaymiz. Hechirdan qayerdan topaman? O'zing tanla. Meni eski do'konimdan, kazarmadan, ayollar yotoqxonasidan, u hamma joyda, hamma yerda, har yerda. Sen shahardan hech qayerga ketma. Sen esa men bilan yur. Sandra. Sandra, azizam. Sandra. Sandra. La'natlar. Unga shunchalik azob berish shartmidi? O'lib qolmaydi. Hechir giyohvandlik moddani qayerda tayyorlaydi? Eski tashlandiq binoda. Ammo juda yomon joy. Hozir u yerga borib bo'lmaydi. Olib bor. Yashashdan to'ydingmi? Olib bor dedim. Mayli. Bu dafn marosiming bo'ladi. Mana keldik. Senga aytgandim. Bu nimasi? Unga bu yerda nima bor ekan? Bu yerga kelishing mumkin emas, qorangni o'chir. Qulog'ing karmi, nima balo? Bu yerdan yo'qol dedim senga. Tez ket. Kechirasan, ammo kayfiyati yo'q o'xshaydi. Yo'q, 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 to'xta. Ular meni tanishadi. Shubha uyg'otmaslik uchun balki ulardan biror narsa sotib olarman. Yaxshi. Itarma, ketyapman. Mayli, kira qol. Salom. Yana men. Ishlar qalay? Kelishingni bilgandim. Qancha? Marhamat qilib bitta. Ikki dona. Menman.
yangi do'stimiz bu yerga kelibdi. Jen Ursan hazillashmayapman, nima qilay? Rahmat. Ko'rishguncha. Shoshma. Salom. Ishlar qalay? Anavi do'sting. Kim u? Bilmadim. Endigina tanishdik. Men aldama, Sandra. Qasam ichaman, bugun tanishdim. Uni qayerda turishini aniqla. Qo'lingdan keladi, shundaymi? Bilasanmi? Ko'zimga qara. Menga qara dedim. Nima qilishingni menga ahamiyati yo'q. Ammo qayerda turishini aniqlaysan. Va menga aytasan. Tushunarlimi? Mana bo'ldi. Ajoyib. Politsiya qayoqqa qarayapti? Politsiya? Sandra. Qani gapir. Axir o'zing aytding-ku. Devolution, xudo urgan joy deb. Uchta shaharda o'tib mahkamaga borib ko'rchi. Ko'ramiz, tamadixona yonida tahdid qilishgani haqida arizangni qabul qilisharmikin. Mahalliy politsiyachi o'sha yerda edi. Uni ko'rdi. Ammo barmog'ini ham qimirlatmadi. Ko'chadagi mushtlashuvni to'xtatmadi. Bu yerdagi odamlar qo'rqib qolishgan. Jorj Frimanni mashinasini yoqib yuborishgach, politsiyaga arz qilaman degandi. O'shandan keyin uni ko'rishmadi. Tushunyapsanmi? Ketdik. Senga baqirganim uchun kechir. To'g'ri ketayotganimizga ishonching komilmi? Atrof bidek dalako. Bunisiga juda ham kam gapsan. Ha, shunamgina ekan. Shu yerda turibsanmi? Dan oxirgi marta qachon ko'rding? Ya'ni 2 kun avval tushunding deb o'ylayman. Hammasi dahshatli, shunday emasmi? Axir u yerda muzlab qolasan. Bir muddat sen bilan qolishim mumkin. Agar istasang. Uyinga qaytsanda. Beshinchi iyul.
Rahmat, azizam. Den okruq politsiyachisi bilan gaplashib, deb o'shanda giyohvand moddalari savdosi kuchayganini aniqlabdi. Giyohvandlik kuchaymoqda, ya'ni Hatcher u yerda do'kon ochgandan so'ng. Hatcher jamoasining a'zolari Barnes, o'rinbosari, har doim harbiy xizmatda erkaklardan ko'proq natijaga erishish va Hatcherga ishlashga harakat qilgan va keyingisi Marshall. Ruhiy telba rolini juda yaxshi uddalaydi. Xorijda tinch aholiga qilingan ko'plab tajovuzlar va boshqa yomon odatlar Hatcher uchun bajarilgan. Bu sadoqat timsoli. Stockwell. Beqaror tabiati uchun Stockwell xizmat qilgan hamma harbiy qismlarda buyruqlarga bo'ysunmaslikda ayblangan. Toki Hatcher unga g'amxo'rlik qilib qanoti ostiga olmagunicha. Lambert esa qo'l jangi mashqlarida hamma safdoshlardan ustun kelgan. Tabriklayman. Hatcherning odamlari unga favqulodda sodiq. 17-iyul. Dan Hatcherning taniqli giyohvurush Sonya Larsen bilan hamkorlik qilmoqchi ekanidan shubha qilyapti. Juda shafqatsiz ayol. Bir necha yildan beri qidiruvda, ammo hanuzgacha qo'lga tushira olishmagan. Ezi, ularni sug'orma azizam. Kechirasan. Men shunchaki kechir. Kech qoldim. Uzr so'rayman. Yo'q. Ko'k devorli ombor. Xodbin tepaligida. Yo'q. Boshqa hech kimni ko'rmadim. Quloq sol. Unga zarar yetmaydi, shundaymi? Ha. Oxirgi marta Demak, nishonni olamiz u ketamiz. Shovqin qilmasdan. Ortimdan.
To'xta. To'xta deyapman senga. Janarsan. Qayerda u? Hisobot beraman. Qara, u nimalar qildi. O'lganiga ishonch hosil qilish kerak. Xo'sh, qayerdasan? Echerga xabarimni yetkazib bor. Toshingni ter. Oddiy nusxaga o'xshamaydi. Uni ogohlantirgandik. Uni uchun to'rtta odamimizni o'ldiribdi. Juda asabiy ko'rinadi. Buni sezgandim. Tungi qahvaxonada yonida uni buryolik qilish kerak edi. U haqda biror nima topdingmi? Tizim orqali qidirib ko'rdim. Suratiga mos keluvchi 5 yil avvalgi ma'lumotlarni topdim. Fayllarda u muhim nishon sifatida berilgan. Yana nima? Qidiryapman. O'rmon qo'ynida. Xayrli tong. Nima istaysiz? Peshtaxta yoniga bor. Violet. Xayrli tong. Bu o'smirlar. Ishlar qanday? Yaxshi, rahmat. Surat qancha turadi? U sotilmaydi. 30 funt deb yozib qo'yilgan-ku. Nima istaysiz? O'sha tungi qahvaxonadagi yigit uni suhbatlashish uchun taklif qilgandek bo'lganding. Bu yerga tamaddi qilish, qahva ichish va suhbatlashish uchun duch kelgan odam kelishi mumkin. U asabiy ko'ringandi. Xo'sh, uni qanday tinchlantirmoqchi eding? Men o'ylagandimki, nonushta qilsam degandim. Marhamat. Xayrli tong. Xayrli tong. Hammasi joyidami? Joyida. Adashmasam Roza, siz nonushtaga kechikmadingmi? Ha, nonushtadan esa tushlikkacha qilaverish mumkin. O'tiring, hozir kelaman. Nima ichasiz, qahva yoki choy? Marhamat qilib qahva bersangiz. Shakarsiz va sutsiz. Topdingiz. Bu qo'limdan keladi. Qahva bo'yicha ekspert desa ham bo'ladi. Mana, oling. Rahmat. Ismimni bilasiz. Siznikichi? Jon. Shunchaki Jonmi? Xo'p, shunchaki Jon, nimani tanladingiz? Bilasiz, menga hammasi yoqyapti, meni hayratga soling. Xohishingiz. Sizga yoqdimi? Muallif kim? U ajoyib oshpaz ham. Xo'sh. Maysalarni yaxshi bilarmidingiz? Ha, xuddi boshqa doimiy mijozlarim kabi. Ular taomga nisbatan juda talabchan edilar.
Dagi hamma narsani oxirigacha yeb qo'yardi. Den esa bu borada o'rtacharoq. Shunday bo'lsa-da, qorilgan narsalarni xush ko'rardi. Den shunaqa edi. Men noto'g'ri tushunmanga. Nazarimda o'zingizga mos joyda emas deysiz. Nima uchun? Juda yoqimtoysiz. Rahmat. Bu maqtov emas. Devorsin. Bu yerda yil sayin ahvol yomonlashmoqda. Bu yerda oxirgi bor qachon bo'lgansiz? Gap shundaki, hamma yaxshi odamlar ketib qolishyapti. Shuning uchun bu yerda nima qilyapsan demoqchimisiz? Hammasi oddiy. Bu tamaddixonani otam va onam boshqarishgan. Men oyimning vafotidan keyin otamga yordam berdim. Bir yil oldin u ham vafot etdi. Ulardan qolgan narsa esa shu yer. И кто-то должен решать вон ту проблему. Иногда у меня на нее просто злости не хватает, но она мой единственный родной человек. Башка худутки кочу вот шахда ойлап кормадизм. Яхширок джойкема. Ха-ха, альбетте. Амма бу ерде бутон хайотым откен. Бундан ташкары, девол шында кочмас мулк сотып оладеген адамны топш джуда кейн. Шында екен... Kecha qahvaxonadagi yigitlar haqida nima bilasiz? Sizga muammo kamlik qilyaptimi? Faqat shuni bilamanki, o'zlarini bu yerni xo'jayinlaridek tutishadi. Hamma tanishlarim ulardan uzoqroq yurishga harakat qilishadi. Bu yerda juda ko'p. Rahmat. Bilaman, Maysonlar uchun qasos olmoqchisiz, ammo shahardan ketsangiz yaxshi bo'lardi. Rahmat. Ammo gap faqat qasos olishda emas. Aytgandek, siz haq ekansiz. Rassom juda yaxshi oshpaz ham ekan. Sen esa muammo axtarma. Sal bo'lmasa ko'nglim aynirdi. Salom, Sandra. Ey, Xudo, sen bu yerda yo'q. U bu yerda nima qilyapti? Kir. Senga gap bor. Qamarla. Yoki. Aks holda butun xona qoning bilan bo'yaladi. Seni ham. Faqat o'q ota ko'rma. Bu yerda yonadigan narsalar juda ko'p. Iflos. Kechirasan, u meni majbur qildi. G'ing'shima. Sekinroq. Murdalarsiz hal qilaylik. Nima kerak bo'lsa ol va bu yerdan ket. Senmisan? Quloq sol, shaxsiy narsa emas. Bu shunchaki biznes edi. Unga yordam bermoqchi edik. Kim bilan o'ynashayotganingni bilmayapsan. Bas qil. Sandra kerak emas. Men shunchaki Thank you.
Seni ogohlantirgandim. Sandra, endi tamom bo'ldi. Qo'yib yubor. Seni o'ldiraman. Jin ursin seni. O'ldiraman seni. O'ldiraman. Qutirdingmi, nima balo? Tashla. Ey xudoyim, qaraxonani ostin-ustun qilib tashlading. Ah, kechirasan. Sen. Sandra, senga aytayapman. Doza kerakmi? Menga telefonni olib kel. Sandra kerak emas. Tezroq. Bo'la qol dedim senga. Sandra. Sen bilan keyin hisob-kitob qilaman. Sen esa tasqara vaqtida gapimga kirib, jo'nab qolishing kerak edi. Endi sen Demak, saralangan maxsus askarlar qandaydir jirkanch giyoh furushga aylansa, sababini gapir. Gapirmayman. Gapira qol. Qani? Bizni maxsus topshiriq bilan Afg'onistonga jo'natishdi. Yirik giyoh furushni yo'q qilish uchun xususiy aerodromda katta partiya giyohvand moddalarini qo'lga tushirdik. Ko'pmidi? Ha, geroin. Badavlat bo'lish uchun yetarli darajada. Xo'sh. Keyin reja tuzdik. Hitcher bizni qo'llab-quvvatladi. O'shandan keyin nafaqaga chiqdik. Uni olib keldinglar va shu yerda sotishni boshladingiz. Xo'jayin shu yerda boshlasak oson bo'ladi dedi. Ammo bu og'uni qanday sotishni bilmasdik. Mahalliy olib sotarni topdik va uni majbur qildik. Endi Dan Mason haqida gapir. U bizni rejamizdan xabar topib qoldi. U Amsterdamdagi kelishuvni sezib qoldi. Keyincha. Yaxshisi undan so'ra. Yoki u bilan yuradigan ish yoqmasdan so'rasang bo'ladi. Yo'q, men hech narsa, biz hech narsa qilmadik. U nima haqida gapiryapti? Nima qilmoqchi bo'lyapsan? Ey xudo, aqldan ozdingmi? Yo'q, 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 bunday qilma. Ular senga nima deganini bilmayman, ammo qasam ichaman, iltimosi yo'q, bunday qilma. Kerak emas. Aqldan ozdingmi? Bas qil. Xudo. Ketdik. Jin ursin. Bu nima qilganing? Axir ular seni o'ldirishadi. Bu menman. Ha, u shu yerda.
Bir nechta soldatni o'ldirdi va laboratoriyani yoqib yubordi. Yo'q, hali aniqlamadim. Yo'q, xabarim yo'q. Ha, xo'p, albatta. Xo'p, dedim-ku, seningchi bu yerga o'z boshimchalik bilan keldimmi? Albatta, men ham xohlamagandim. Nega bugun hammasi asabimga tegadi-ya? U halol, haqiqiy qahramon. Namunali harbiy. Jon Gold. Harbiy krest bilan taqdirlangan. Bir yil mobaynida yolg'iz o'zi butun bo'linmadan ham ko'proq jangarilarni yo'q qilgan. Haqiqiy harbiy mashina. 3 yil avval nom-nishonsiz g'oyib bo'lgan va shu paytgacha hech qayerda ko'rinmagan. To'g'ri, uni qaynoq nuqtalarda ko'rishgani haqida gap-so'zlar bo'lgan, ammo rasmiy tasdiq yo'q. Nega harbiy xizmatdan ketgan? Shuni aniqlashga harakat qilyapman, lekin Sharqiy Yevropadagi topshiriqlardan keyin ma'lumotlarda uzilishlar yuzaga kelgan. Hamma natijalar mavhum. Mushumun bu yerda paydo bo'lishi. Lekin bu rasmiy ravishda emas. Tizimda birorta tasdiqlash ishorasi yo'q. Birgina bog'liq jihati, u bir necha yil avval Danny Mason bilan bir qismda xizmat qilgan. Katta Mason esa ularning ustozi bo'lgan. Demak, shaxsiy. Ha, yuqoridan birorta topshiriq bo'lmagan. Uni yo'q qilamiz va ishimizni davom ettiramiz. Xuddi shunday qilamiz. Iltimos, bunday qilmang. Nima xohlasangiz bajaraman. Bunday qilmang, iltimos. Eshitaman. Ovozli aloqaga qo'yaman. Bu yerda hamma narsa kuyib-kulga aylangan. Lambert va boshqalarni yo'q qilishgan. Hammasini epaqaga keltirish uchun bir necha kun kerak. Bu iflos hamma ishimizni belga tepib. U Jon Gold, sobiq harbiy. Mahalliy aholidan so'rab ko'r. Uni top. Stockwell. Topsang, hujum qilishga urinma. Bizga xabar qil va buyruqni kut. Tushundingmi? Sizni tushundim. Albatta. Marshall. Aqlini ishga sol. Goldni ortidan quvish shart emas. Undan o'zib ketishga harakat qildi. Uni mana xohlaydi. Bizni, albatta. Xuddi shunday. Ertami kechmi bizni qidirib keladi. O'shanda u bilan hisob-kitob qilamiz. Keti g'on va sayra. Hozir emas. Keyinroq, Sandra azizam. Jenerson, Sandra, qani u? Dayni haqida bilganlaringni ayt. Axir aytdim-ku, bu ishga aloqam yo'q meni. Bor, haqiqatni aytmabsan. Yana qanaqa haqiqat? Senga nima kerakligini tushunmayapman. Sandra meni sotdi. Og'ayni, buni bilmayman. Qasam ichaman xohlasang. Den ham sen sotgan bo'lding. Yo'q, yo'q, og'ayni, quloq sol. Men hech narsa qilganim yo'q, hech narsa. Nahotki qilgan ishimni hech kim bilmaydi deb o'ylasang, seni men yaxshi bilaman. Nima qilganingni, maqsading nima ekanini. Sandrani nazarda tutayotgan bo'lsang, men emas. U menga g'amxo'rlik qilyapti. Jinursan, ishonmasang o'zidan so'rab ko'r. Seni yoningda uning imkoni bo'lmagan. Senga yaxshi ish qilish imkonini beryapman. Denga nima bo'lganini ayt. Axir necha marta aytishim kerak, bilmayman. Bilmayman, bilmayman. Jenursen, mendan aniq nimani bilmoqchi bo'layotganingni aytsang-chi. Ammo qasam ichaman, uni o'limiga meni aloqam yo'q. Navbatdagi shu yerda bo'ladi. Qani gapir. Mayli, mayli, eshit, eshit. Den Hatcherni o'sha gollandiyalik yirik yog'furush bilan bo'ladigan kelishuvdan xabar topgan. Qandaydir yirik partiya. U Sandraga Hatcher haqida rahbariyatga xabar beraman degan. Ular do'st edilar va Den unga ishonardi. Shu bois unga bu yerdan ketishini, hammasi tugagunicha u yerga bormay turishini maslahat bergan, ammo u meni yonimga keldi. Birga ketishni xohladi. Uning uchun muhim odam edim. Ha, men Hatcherni yoniga bordim. Men unga yordam bersam, hamma narsamni qaytarib olaman deb o'ylagandim. Ha, iltimos, menda hech narsa yo'q. Hammasini tortib olishdi. Pul ishlamoqchi edim.
O'tinaman, iltimos, iltimos. Davom et. Ular Denni Sandraga ishonishini bilishgach, unga Denni Hetcher bilan giyohvurush uchrashuvini kuzatishga ko'ndirishini tayinlashdi. Bu aniq tuzoq edi. Den ularni sotishni yaxshi bilishardi. Hammasi tugagach, Sandra aytib berdi. Tushunding deb o'ylayman. Sandra ularning rejasini bilmagan. Shunchaki Denni shahardan chiqarib yuborishadi deb o'ylagan. U hatto pashshaga ham ozor bermaydi. Xo'sh, endi nima qilasan? Iltimos, kerak emas. Bunday qilma. Hammasini aytib berdim-ku, o'tinaman. Meni o'ldirma. Nima istasang, hammasini qilaman. Iltimos, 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 meni o'ldirma. Hammasini qilaman, iltimos. Meni o'ldirma. Ey xudo, ey xudoyim, ey xudo. Ket. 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 Ketadigan vaqting bo'lgan ko'rinadi. Qalaysan, ketga nima bo'ldi? Omonmi? Omon. Qanacha gaplashib olamiz. Nima haqda? U nima dedi? Ey xudo, jin ursin. Jin ursin. Men bilan bekor o'sha qishching. Arqaga. Yaxshi. Kela qal. Raqs shamas. Chindanmi? Buyurdan ket. Bu nima deganing? Darhol shifoxonaga borishing kerak. O'zim yordamlashaman. Ket. Tez bor. Shunday qilib, qolgan iflos sheriklaringni qayerdan topsam bo'ladi? Toshini ter. Qayerdan deyapman? Nasibay noding. Og'riyatimi? Shahar tashqarisida, shimoliy chiqishda. O'sha yerda mashq qilamiz. Dan o'sha yerda o'ldirishganmidi? O'shanda men u yerda emasdim. Qolganlar albatta sen u yerda bo'lmagansan, ammo ham tovoqlaring do'stimni o'ldirishgan, xuddi shundaymi? Yo'q.
hudud tekshirib chiqildi. Ertaga kechqurun ishga kirishamiz. Juda soz. Larsenga kelishuvga tayyorligimiz haqida xabar qildi. Soat 6:00 da uyingizda ko'rishamiz. Serjant Barnes. Mehmonimizni munosib kutib olishga hozirlik ko'ringlar. Xo'p bo'ladi. Kuning bitta iflos giyoh furush. Salomatmisan? Ey xudoyim. Men salomatmanmi? O'zing omonmisan? Men qara, hozircha yo'q kirma. Oldin politsiya tartibga keltirsin. Ahamiyati yo'q. Hoy, qayerda qolib ketding? Nima bo'ldi? Ahvoling yaxshimi? Rahmat. Hozir emas. Jiddiy aytibman. Demak, keyinroq. Nima? Ketdik, o'zim ko'rsataman. Yordamingiz uchun rahmat. Chiroyli ekan. Bu nima? Uni biz topshiriq paytida taqardik. Biz deganing kimlar? Jamom, Den va boshqalar. Tushunarli. Xo'sh, ular hozir qayerda? Halok bo'lishgan. Chekish o'ldiradi. Qanday dahshat? Nima deb o'ylasan, qancha qon yo'qotding? Sharbat ichishing kerak. Anavi, to'poncha tutgan yigitlar. Ularga nima bo'ldi? Nima qilganingni bilaman. Denga nima qilganingni ham. Yo'q. Men hech narsa. Quloq sol. Ularga yordam berganimdan afsusdaman. Bunday bo'ladi deb o'ylamagandim, lekin senga yordam berishim mumkin. Aytganingni qilaman, qasam ichaman. Sandra, bilishing kerak, tushunaman, sen shunchaki qurbonsan. Qaysi ma'noda? Bir umr qurbon bo'lib kelgansan. Shu hududning, kitning, hacherning. Buni yaxshi tushunishimni bilishingni istardim. Turar joyingni ularga aytganimdan uyalib ketyapman. Yana Den haqida ularga aytganimdan ham qattiq uyatdaman. O'zimga qolsa hech qachon. Hammasiga narkotik aybdor. Faqat narkotik. Unga qaramman. Qo'limdan kelmayapti. Ammo bu odatni tashlayman, eshityapsanmi? Va senga yordam beraman. Agar yordam berishimga ruxsat bersang, qasam ichaman. Mayli, kelaversin. Assalomu alaykum. Xo'sh, keladigan bo'ldingmi? Shunga o'xshaydi. Nahotki o'liming sari kelayotganingni tushunmasang, aslida yana 10 yoki 12 daqiqadan so'ng
o'zing murdaga aylanasan. O'zingga unchalik baho berma. Galt. Başladık. Yigitler tayyor. Acayip. Mayli, Goldni kutib olamiz, yo'q qilamiz va yana ishimizni davom ettiramiz. O'sha ahmoqni ko'rinish qanaqa ekan? Nima farqi bor? Shunchaki ko'ringan begona nusxani o'taver, keyin tamaddixonaga boramiz. Sizni o'zim mehmon qilaman, yigitlar. Bo'la qol. Bo'l. Qani kel, nimani kutyapsan? Bu yerda ziyofat bo'lyapti. Kechir, muhim shaxs bo'lishi mumkin. Ammo men muhimroqman. Aha, ulkan va qo'rqinchliman de. Ha, shunaqa. Hozir buni o'zingda sinab ko'rasan. Ha, muammo borga o'xshaydi-yu. Tanishga ulgurmadik. Aha.
Mana bunisi yaxshiroq. O'sha tundagi tortishuvdan beri shu vaziyatni kutaman. Glasgowga xush kelibsan, ablah. Bilasanmi, so'ng kunlarda menga eng yoqqan nima bo'ldi? Bechora kampir Eddi Mason peshonasidan kichkinagina tuynuk ochib qo'yganim. Bu narsa og'ayni menga juda katta zavq bag'ishladi-da. Bu Eddi uchun. Boshlanish chakki emas. Mablag' o'tkazish. O'ylashimcha Goldni yonimga olib keladigan vaqt bo'ldi. Xo'jayin, bunga ishonchingiz komilmi? Hozir boshlab ke, bu buyruq. Sol. Gold, to'g'rimi? Hatcher sen bilan yuzma-yuz ko'rishmoqchi. Nimalarga qodirligingni ko'rdim. Shu sababdan senga qarshi chiqadigan darajada ahmoq emasman. Gold. Hoziroq qurolimni tashlashga tayyorman. Shunchaki ketishimga qo'y ber. Men ketishni istayman. Rozimisan yoki? Rozi emasman. Kiraver. Meni hayratda qoldirding, Gold. Menga senday odamlar kerak. Bu meni qiziqtirmaydi. O holda boshlaymiz. Bir narsani tushunmayman. Bu mashmashalar nima uchun? Maysinlar uchunmi? Balgina maysinlar emas. Boshqa quroldoshlarim uchun ham. Qonun, mamlakat va qirollik uchun. Quroldoshlar deysanmi? Bizni daromadimizchi? Ular biz boy bergan safdoshlarimiz oilasi uchun sarflanyapti. Davlat o'z holiga tashlab qo'yganlar uchun biz imkoniyatni ko'rdik va undan foydalandik. Buni bahonasida esa aybsizlarni oldirdingiz. Yaxshi odamlarni.
onlar bunga loyiq emasdilar. Oxirgi so'zing. Taklifni qabul qilganing yaxshi edi. Arzimaydi. Onu deyarli yengendim. Qanu! Shu yerdami? Yo'q. Ey xudo, nima bo'ldi? Bu kimsalarni sen o'ldirdingmi? Ularni qanday o'ldirding? Bu seni qoningmi? Nazarimda senga plaster kerak. Rahmat. Tez orada ko'rishamiz. Umid qilamanki yo'q. Hamma narsa bekor qilinsin, S nuqtada ko'rishamiz. Xo'sh, bu nusxa kim o'zi? U qayerga ketyapti? Ahvoling yaxshiligiga ishonching komilmi? Xuddi buqadek salomat. Unda juda yaxshi. To'ponchalaringdan birini ushlab ko'rsam bo'ladimi? Mayli, hech bo'lmasa, mana bu kichkinasini. Sizlar bilan Daniel Masonning hayoti va rahlatini xotirlash uchun yig'ildik. Qabrida tinch yotsin. Vatan ravnaqi yo'lida urushda va tinch hayotda halok bo'lgan hamma insonlarni xotirlaylik. O'zimiz taniganlar va xotirasini yodda saqlaydigan insonlarni. Dan, ruhing orom olsin. Gold? Frost. Qiziq, bu yerda nima qilyapsan? Ba'zida Charles Bronson'dan o'tib ketasan. Meni jamoangga qo'shish uchun keldingmi? Shu sizam jamoang ajoyib ekan. Yo'q, uning uchun emas. Hamma postlarga bu zo'r topshiriq bekor qilinadi dedim. Ketdik. Protokoldan tashqari. Bir-ikki kun ichida butun bo'limni bir oyda bajaradigan ishdan ham ortig'ini uddalading. Hatcher komang berib kelgan oilalarchi. Razvedka Hatcherni kompyuter orqali mablag' o'tkazilgan hisob raqamlarini tekshirib ko'rdi. To'g'risini aytsam, bu yerga sen uchun kelgandim. Jon, bilaman senga osonmas. Ammo sen bizning yaxshi qurolimizsan, ishga qayt. Bilasanmi nima? Mayli shoshilma, o'zingni bo'sh qo'y, tinchlan, dengiz bo'yiga bor, dam ol, keyin esa albatta qayt. Qiladigan ishlarimiz bor. Xo'sh. Gold? Bu yerda kim bor?
nima bo'ldi? Oho! Bu o'shandanmi? Nima deb yozibdi? Gapirmasdan o'z ishingni qil, Violet deb yozibdi. Yaxshiroq joyga ko'chib o't, shunchaki jon. Ishlaring qanday? Kundan kunga ajoyib, o'zingizcha. Nima desam ekan, kamgina tig'izroq. Tayyormisan? Rulga men o'tiramanmi? Yo'q. Qayerga boramiz? Londonga deb aytgandim-ku. Qaysi hududiga? Eng yaxshisiga. Juda ajoyib. Qanaqa musiqalaring bor? Hech qanday. Hech qanday musiqang yo'qmi? Axir biz zerikarlik-ku. Ammo meni o'z musiqam bor. Telefondan olasak bo'ladi. Hozir. Hoy. Film Sevimli telekanalida o'zbek tiliga o'girildi. Tarjimon Akbar Qarshiyev. Dublyaj artistlardan Muhammadjon Xo'jayev, Sanobar Sodiqova va Hamza Hasanov ishtirok etishdi. Dublyaj va ovoz rejissyori Sohib Nurmuhammedov. Montaj ustasi Sherzod Abduhakimov. Muharrirlar Temur